Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, Samarqand shahriga kelib, mana shunday ajoyib спальный komplektlarimiz, oq atirgul nomli спальный komplektimizni olib kirib, установка larni qilib berdik. O'zlaring ko'rish, sifatlariga baho berishinglar mumkin. Shkaflarimiz mana shunday o'zgacha uslubda ishlangan bo'ladi. 270 ga 220 размер da bo'ladi. O'zlaring ko'rib, sifatlariga baho berishinglar mumkin. Toshoynalarga ahamiyat qaratasizlar. Toshoynalar mana shunday 1.30 размер da bo'ladi. Juda ham o'zgacha uslubda ishlangan bo'ladi. To'rtta tortmasi bo'ladi, bitta eshigi bo'ladi. Va mana shunday светильник mavjud bo'ladi. Xo'p, bu komplektimiz xarid qilgan mijozlarimizga mana shunday 1.20 размер dagi честер larimiz qo'shib beriladi. Спальный larga ahamiyat qaratadigan bo'lsalaring, спальный larimiz har doimgidek 2.10 ga 1.70 размер da qilib ishlangan bo'ladi. Спальный qoshlariga ahamiyat qaratasizlar, teddi materiallardan ishlangan bo'ladi. Mana shunday ikkita yonida tumbochkasi bor. Tumbochkasi mana shunday светильник li, soatli светильник si mavjud. Bu komplektimizda 150 kilometrgacha olib borib установка qilib berish ichida 8 million 200 ming so'm qilib belgilab qo'ydik. Kimga shunaqa ajoyib xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi profillarga bog'lanishinglar mumkin. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun sahifalarimizga obuna bo'lishinglarni so'rab qolamiz. Bizada yangiliklarni kutib qolinglar. Hammaga kattakon rahmat, sog' bo'lasizlar.